Farg'onada uy joy Abdulaziz kayf qilaylik deyapti. Mana zo'ri. Koreyskiy parfyumeriya borligini bilardim, koreyskiy освежитель borligini bilmas ekanman. Qarang, bu joyda 50 dan ortiq освежитель bor ekan. Bu освежительlarni olsangiz ham zo'r, ishxonangizga, uyingizga подарка qilsangiz ham zo'rda. Koreyskiy shampun, koreyskiy body wash, koreyskiy gellar ham shu joyda, asoschisi o'zi gul yasar ekan. Qarang, декоративный gul. Chiroyli kommentariya yozgan odamga shu gulni bittasini подарка qilib yuboramiz. Chiroyli izoh yozing. Albatta siz yozgan izoh ko'p layk yig'sa, xonadoningizga boradi shu gul. Ichmasdan, chekmasdan hidab kayf qilsa ham bo'laverar ekan. Bu освежитель. Xonadonga qo'yib qo'ysangiz, mazza bo'ladi. Kayfi zo'r shu. Manzil qayerda deydiganlar uchun Farg'ona shahar markazi, shundan Aziyani orqa tomoni. Pastda nomerlarni, profillarni qoldiryapmiz. O'tib obuna bo'lib, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.